assalomu alaykum amerika ovozining vashingtondagi studiyasida men odil ro'zaliyev vashington shahrida joylashgan galadet universiteti o'ziga xos ta'lim maskani bo'lib unda kar va soqovlar oliy ma'lumot olishi mumkin bir yuz ellik uch yil oldin asos solingan universitet talabalari dunyoning turli chekkalaridan bunday odamlar odatda imo ishora orqali aloqa qiladi ammo dunyo bo'ylab ularning yagona tili yo'q masalan ardavan giti gapirganda erondagi karlar uni tushunmaydi chunki imo ishora amerikacha kar va soqovlar uchun yagona til yo'q har bir davlatda shu mamlakat tili va madaniyatiga xos o'z belgilari bo'ladi hatto bir mamlakat ichida turli shevalar ham bo'ladi dedi galadet universiteti talabasi aqshga kelganimda amerikacha imo ishorani o'rgandim bizda eronda u ze deb nomlanadi deydi u galadet universiteti kar va soqovlarga oliy ma'lumot beruvchi yagona ilm dargohidir bugun talabalar universitetni tamomlamoqda hamma hayajondao'g'limdan faxrlanaman deydi onam xonani sukut qamragan chunki karlarning harakati ham so'zlari ham sukutdan iborat qo'shiq va musiqa ularga imo ishora yordamida yetkaziladi aksariyat odamlar ularning tilini tushunmaydi talabalarning kelajak rejalari bor misrlik bu qiz amerikacha imo ishora bo'yicha o'z yurtida ta'lim berishni istaydi galadet universiteti tajribasini misrda tatbiq etsak bo'ladi bolalar bilan ishlagim bor dedi Hanan ali garchi bu insonlar universitetni tamomlasada ish topishda imkoniyatlari sog'lom odamlarniki bilan teng emassog'lom have... odamlarda bizga qaraganda imkoniyatlar kattaroq ammo kar va soqovlar hech kimdan kam emasligini ko'rsatish uchun odatda ancha qattiq ishlaydi deydi ardavan giti odil ro'zaliyev Washington.